Assalomu alaykum, Human US axborot portalining muxlislari. Ibrat loyihasining bu galgi qahramoni Faxriddin Roziqov. Marhamat, ular bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Saxvand qishlog'ida 1989-yil tug'ilganman. 28-dekabr kuni. Oilada dadam, ayam, uchta opacham, bitta akam borlar. Men kenja farzandman. Bolalikdan shu o'qishga, hayotga bir o'z o'rnini topishga juda ham qiziqib, faqat bu juda yoshligimdan menga bu narsa, bu tuyg'u tug'ilgan. Mana bu o'rtoqlarimiz bilan ko'chada, mahallada o'ynab yurishgan paytim qanaqadir o'zimda bo'lgan o'zgarishlarni esimni tanish boshlashdan seza boshlaganman. Keyin sal o'zim kelganimdan keyin dadam ayamlar aytmasdi bu nimani, keyin bobom aytib bergandilar. Sen zo'r yurib harakat qilib qolgan joyingda bir emlash olib, qo'l oyoqlaring ham ishlamasdi hattoki. O'zi har bir insonni dunyoga kelishiga ota-ona sababchi bo'ladi. Mani dunyoga kelishimga 2 marta ham ota-onam sababchi bo'ldi. Bir marta shu tufayli birinchi dunyoga kelishim bo'lsa, ikkinchi marta shunaqa vaziyatda hamma umidni uzgan paytda ota-onam umidni uzmay mani ko'p joylarga olib borib, ikkinchi safar ham qaytarib olgan. Davolatib, nima qilib, bular uchun men hamma narsa qilaman. Mani shu doktor davolatish uchun o'zi ishidan ham ketishga majbur bo'lgan. 1.5 yoshimda yurib qolgan joyimda shunaqa vaziyat bo'lgan bo'lsa, shu batafsil aytsam, shu emlash olinganda umuman butun tanam falaj holatga tushgan, hattoki bo'ynimgacha ishlamay qolgan. Aytishlari bo'yicha shu bitta joyga qo'ysa faqat osmonga qarayotgan bo'lganman. Nervga tushganda keyin o'zimni ko'pchilik nima qilishgan, umidni uzgan, o'zimizni shifo nimalar, keyin Rossiyada malaka oshirgan bir oliy toifali kuchli vrach shu sohada ish olib borgan. Dadam shuni surat surishtirib topib, shu kishini oldiga olib borganda 6 oy mobaynida kuchli shu insonni harakati nimasi bilan birinchi bir oyog'im ishlagan, keyin qo'llarim ishlagan, sekin-sekin bo'ynimgacha harakatga tushib, Allohga shukr, mana hozirgi kunda hech kimdan kam emasman. Bolaligimda maktab o'qishim qiziq bo'lgan. 8 yoshimgacha maktabga bormaganman. Bu maktabga ko'pchilik chiqardi, men rosa qiziqardim. Qachon maktabga chiqar ekanman? Mana shu sinfdoshim, u bolalar ichiga kirishni xohlardi. Keyin dadamlar qo'ymasdi. Chunki ularni ham tushunaman. Hozirgi kunga kelib tushunib bitdimda. Farzandini shuncha narsadan olib qolgan odam qiynalishini. Maktab biroz uyimizdan uzoqroq joyda joylashgan edi. Baribir u yoqqacha borishga qiynaladi deb dadam uyimizga o'qituvchi nima qilgan? Uyga kelib o'qitishni boshlashgan. 8 yoshimda shu 1 sinfni boshlagan bo'lsam, qiziqishim sababmi juda tez o'zlashtirganman ko'p narsalarni. Shu bo'yicha 8 sinfgacha uyga o'qiganman. O'sha o'zimni o'qitadigan uyda o'qituvchim maktabga olib borgan. Keyin o'shanda menga o'rnak qilib ko'rsatdi. Keyin o'shanda bir o'zimga kuchli hayajon bitgan, undan ham kuchliroq o'rganishga harakat qilib, chunki niyatim bo'lgan mana shu oliy o'quv yurtlariga o'qib tahsil olishdi. Endi bu yog'iga harakat o'zimda. Qo'limda 11 sinf attestatini olganimda o'zi tasavvurim bo'yicha o'ylaganman, yo'llar ochiq bu yog'iga bo'ldi. 2008-yil moliya institutiga topshirdim. Kontrakt asosida o'qishga kirdim, lekin oilam qiynalishini xohlamadimda, kira olmadim deb nima qildim. O'shanda ham dadamlar aytdi, xafa bo'lma o'g'lim, bu yil bo'lmasa bu yil kirasan. Sen harakatni qilaver, mayli hali vaqt ko'p-ku dedilar. Xo'p deb nima qildim. Keyin shu bo'yicha yurib o'qishga kirganimni eshitib qolganlar dadam. Eshitganlarda keyin xafa bo'ldi. Nimaga aytmaysan? Baribir o'qita olardim seni deb nima qilib. Keyin yo'q dada, dadamni o'zini aytgan so'zini men o'zlariga chiroyli tushuntirib berdim dada. Hali vaqtim ko'p-ku, yoshman, bemalol harakat qilaman. Bu yil bo'lmasa bu yil deb. Shu zaylda 8 yil o'qishga topshirganman. 8-yil mana shu Toshkent davlat agrar universitetida baribir taqdir ekan kontraktga kirdim.
Ishqi men hozir hammasi joyida. Ishqi biz yoshlarni qo'llab-quvvatlaydigan O'zbekiston yoshlar ittifoqi bor. Shular tomonidan ko'p rag'batlar, ta'lim grant sohibi bo'ldim. O'qishga hech bir muammo, qiyinchiliklar yo'q. Uylanishim qiziqarli bo'lgan. O'tgan yil edi, 1 yil bo'ldi. Hech ko'p bo'lmadi. O'sha 3 oy kanikulda uyda borganman, o'z uydagilar seni uylantiramiz. Nima qilamiz? Bo'ldi, yoshing o'tyapti. Men uylanishga uncha nimam yo'q edi, chunki men o'z ishimni bir o'qishlab bitkizib, kechroq bo'lsa ham bironta yaxshi ishga kirib, joylashib, nima qilib ertaga bu oilam qiynalishini xohlamasdan shu hamma narsamni to'liq qila olib uylanish niyatida edim. Keyin baribir uydagilar qo'yishmadi. O'sha kanikulda edim. Bir kuni opam telefon qilib qoldilar. Faxriddin, senga bitta qiz nima qiluvdik? Yo, men uylanmayman deb tura olmadim. Mal ishlarim bor. Keyin yo, bitta ko'rish san dedi. Xo'p deb ko'rishgani bordim. O'shanda mashina haydardi. Keyin mashinani bemalol haydayman. Ha, bemalol haydayman, hech bir qiyinchiliksiz. Keyin bordimda xo'p deb birinchi uzoqdan ko'rsatishdi. Ish qizni ko'rdim. Xo'p dedim, endi ko'rdim, bir gaplashishim kerak. Mashinadan tushishga biroz tortinganman. Endi mashinadan tushsam vaziyat ko'rinib qoladi. Ertaga u menga rozi bo'lgan qiz ham bir ko'ngli sinishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Lekin opam hammasini tushuntirgan, aytgan, shunaqa vaziyat. U men shunaqada yuradi deb opam aytgan. Shunga qarab baribir, lekin aytganlariga qaramasdan bordik, gaplashdik. Yaxshi, juda yoqdi menga. U qizning muomalasi xuddi bir uncha ko'p gapirma. Endi baribir birinchisida u ham tortinadi, nima qilar? Xullas, kalom bir-birimizga sal nima keldik. Tushmadim, lekin mashinadan o'sha kuni tushmadim. Aytdim men o'zim ham, mana shunaqa dedim. Sal bo'lsa ham balki bu yurishimdan ham yomonroq qilib aytdim. Chunki bu narsani o'zim bilaman, yomonroq qilib aytsam ertaga sal bo'lsa bundoq choq ko'rsa, aytgandan bitta yaxshi ekan-ku deb tushunish maqsadida miyasiga shunaqa bir fikrga berdim-da. Orada 2 kun o'tib uydagilar borishdi. Rozi, nimalar yaxshi bitdi, chiroyli bo'ldi, xudo xohlasa yaxshi oilalarmiz. Hozir 5 oycha bo'ldi, o'g'lim bor. Rahmat, o'g'il farzandim bor. Xudo bir niyat qilardim, bir yaxshi shunaqa farzandli bo'lganimda ham qo'rqganman, to'g'risi. Shu o'qishda edim, telefon qilib ayamla, o'g'lim tabriklaymiz, shirin o'g'ilchali bo'ldi. Deganda birinchi so'ragan gapim 4-uncha sog'mi deganman. Ha, sog' degan paytda xursandchiligimdan dunyolarga sig'may ketganmanda. Hayotda birinchi qo'ygan oldimga maqsadim shu o'z o'rnimda yaxshi joylashib, mana shu o'zimni soham bo'yicha iqtisod sohasiga juda qiziqaman. Mana shu sohani kelgusida ishim mobaynida ham mana shu sohani mukammal olib ketib, ertangi kunga o'zimni bir yaxshi darajalarga olib chiqib, o'sha boya aytib o'tganimdek qanaqa sohada bo'lishdan qat'iy nazar, lekin har bir inson yordamga muhtoj, ko'makka muhtoj insonlarni qo'llab-quvvatlab, ularga bir o'ziga bo'lgan ishonchni oshirish har bir insonni burchi deb bilaman, vazifasi. Har bir inson hayoti davomida shunday bir cho'qqi yaratish kerakki, cho'qqiga chiqishi mobaynida har xil to'siqlarga, muammolarga duch keladi. Ko'pchilik bu mana shu to'siq muammolar deganda susayib yengilib qoladi. Yo'q, masalan, bu to'siqni men o'ylayman, odamni yutug'i deb o'ylayman. Bitta to'siq keldimi, xursand bo'lib undan chiqish, yechimni topish kerak. Undan o'tdimi, uni yutug'i bo'ladi. Masalan, o'sha cho'qqi mobaynida bir o'zini hayoti mobaynida shunday bir kuchli olib chiqish kerak. O'sha qiyinchiliklardan pog'ona-pog'ona sekin-sekin etapma-etap chiqib borish kerak. Buni uchiga yetganda buni hech kim tushira olmaydi. U chunki o'zini kuchi bilan, mashaqqati bilan chiqdi. U yerda chiqqandan keyin uni haqiqiy rohati, yutuqlarni bir nimasi kutib turadi. O'sha paytda pastga qarash kerak, pastga yordamga muhtoj, o'shanga intiladigan insonlar bo'ladi, o'shalarga qo'l uzatish kerak degan. Nima deydi, inson
tog'da orzu qilsa boqqa yetadi dedi. Mana hozir kunda oldin o'zimizda O'zbekiston yurtimizda har bir viloyatida og'aynim, do'stlarim bor desam yanglishmayman. Chunki men oliy o'quv yurtiga men shu o'qib har xil joydan ko'rdim. Viloyatlarga ham chiqdik. Boshqacha bu hayot. O'sha inson zavqli, chiroyli. Qarshiga reabilitatsiya markaziga sanatoriyaga dam olgani bordim. O'sha yerda paralimpiya nimasi bor edi. Bir kuni u yerda ham sport zali bordi. O'sha yerda men trenirovka qilayotganimda bir kishi kirib qoldi. Keyin ular viloyat musobaqasi bor edi. Granata otish, yengil atletika nimasi dedi. Xo'p dedim, qatnashaman dedim. Keyin meni yozdirishdi-da, keyin qayana qanaqa nimalaring bor? Bemalol suza olaman dedim. Keyin nima qilishdi? Suzish musobaqasiga ham nima qildi? Keyin oradan bir haftami o'z oz qolgan ekan vaqt. O'sha bir haftami nima o'tgandan keyin qarshi nima Nasaf stadioniga bo'lib o'tdi musobaqa. Bu 2013-yil edi bu. O'sha yerda bordik. Xuddi o'zim qatori nimalar bor? Yo'q, granata otish, nayza uloqtir. Yengil atletika. Xo'p deyildi, bordim. O'sha yerda o'zi men uchun u narsalar juda oddiy ko'rindida. Endi kimlardir to'g'ri unga tayyorgarlik ko'ray, men bolalikdan shu sport nimasiga ham o'zimni oyurganman, har ma'nomasi qator. Ular otganda men ancha nima qilib uzoqroq natija berdim. Keyin boyagi o'sha paralimpiya raisini o'zi ko'rib hayron qoldi. Sen oldin bu nimaga qatnashganmisan yo'qmi? Yo'q dedim. Birinchi marta dedim, bilmagan. Birinchi marta bo'ldi. O'shanda ikkinchilikda olganman viloyat bosqichida. Unga qiziq qoldi, keyin suzishga ham berdi. Suzishga va sinab ko'rishdi. Birinchi 25ga 25 bassen bor edi. Shu yerga olib bordi. Sinab ko'rishdi. Bir 10 tadan oshiq bola edik. Qani deb nima qilishdi? Soat millarni ko'rdi, nima qildi? Tushdi. Hamma suzib ko'rdi. Bolalar bir xilla yarimiga borib charchab qoldi. Bir xilini kirib olib chiqishdi. Nima qildi? Menga o'zi raisimiz aytdi, oldinda nima qilgansanmi dedi. Ha dedim, bemalol nima qilaman desam. Endi o'zimiz viloyatda nimalar bo'lardi? Bemalol og'aylarim va sinfdoshlarimiz bilan borardik. O'rganib ketgandim biz. Keyin o'zi meni ko'rgan odam siz oladi o'ylamay tursiz. Balki siz ham o'ylamasligingiz mumkin. Bu siz olmaydi. Ko'rdi natijamni. Bemalol charchaganim yo'q. Shunday bordim-da, o'zi birinchisiga bordim-da, qaytishim ham mumkin hozir dedim. Yo'q, qaytayotman dedi. Gapiga quloq solmay yana qaytib ham keldim. Samarqandda borganimda ham 3-chi o'rinni olganman suzish bo'yicha. U yerda borganimda mendan ham zo'rroq, kuchliroq bolalar bor ekanda. Hozir kunda ko'p yoshlarimizni ko'ramizda, men bu yurishi nimalari bordi, u ular biroz bo'lsa ham men o'ylayman o'zlariga ishonchsiz dedimi, balki nima dedi, uncha nima qilmayman. Men o'ylayman har bir inson, u ayol kishimi, erkak kishimi, irodasi kuchli bo'lishi kerak. Bu irodani qayerdan topish mumkin? Men aytardimki, shu o'zimizni yoshlar, tengdoshlarim nimalarga iloji bo'lsa ota-onalarga ham aytardim. Mana shu farzandini bolalikdan, hozirdan mana bu kitobga qiziqtirib borish kerak. Chunki bu kitob insonni dunyosini ochib bera oladigan narsa, irodani kuchaytiradigan narsa. Kitobdan odam o'zini qanaqaligini anglay biladi.